haftada 2 kun bu qizlar mana shu o'tog'da to'planib, xattotlik va naqqoshlik bo'yicha ta'lim ko'rishadi. Ustozlarining o'rgatayotgan qalamiga badiqqat qarashadi. Xattotlik va naqqoshlik fanini o'rganish va bu kasbga ega bo'lish ular uchun hayot maqsadlaridan biridir. Bisyor az hamon davron tefli aloqa do'stum va hija. Bolalik davridan naqqoshlik hunariga qiziqishim bor edi. Balx viloyatida ayollar uchun shunday o'rganish markazlar ijod etilganidan juda xursandman. Men 1 yildan buyon bu markazga kelib mashq qilaman. Moy buyoq bilan yaxshi chiza olaman. Kelajak orzum naqqoshlik ustodi bo'lishdir. Xattotlik va naqqoshlik ishsizlikdan qiynalayotgan bir tadod qizlar uchun ko'ngil ochar va ruhlantiruvchi bir vositaga aylanib qolgan. Toira qog'ozga sher va naqqoshlarni chizayotganimda ruhan tozalanaman deydi. Bu hunarga qiziqishim juda ham katta. Bekor vaqt topdim, yoza boshlayman. Qalamni olib chizaversam, ruhim tozalanadi. Bu kasbda 5 yildan beri qarab 150 nafar qiz va bola xattotlik va naqqoshlik bo'yicha ta'lim ko'rishgan va bulardan bir tadodi kasb egasi bo'lishga erishganlar. Bu markazni bitirgan aksar yoshlar bugun jamoada o'z kasbi va hunariy mavqelarini topishga qodir bo'lganlar. Ba'zilari o'zlarining shaxsiy o'quv markazlarini ochishgan. Hozir ularning aksari yoshlarga ta'lim berish bilan mashg'uldirlar. Hozirda 60 nafar qiz bu kasb bo'yicha dars o'qimoqdalar. Bu naqqosh qizlar turli hunari va farhangiy marosimlarda o'zlari yaratgan asarlarini namoyish etishadi. Ammo bir tadod faollarning aytishicha davlat hattoto naqqosh hunarmandlarini himoya qilmayotgani va ular uchun asosiy zaminlarni mayo etmagani bu fan e'tibordan tushib qolishi mumkin. Buning yonida bozorda misli ko'rilmagan darajada zamonaviy texnologiyalar paydo bo'lgani va tezkor xizmat qilayotgani qadimiy xattotlik va naqqoshlik hunarlari rivoji yo'lida turgan katta to'sqinligi hisoblanadi. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif.